Janob Halilzod Twitter'da O'zbekistondagi muzokaralar va ularning natijalarini ijobiy deya baholagan. Unga ko'ra, ushbu muzokaralarda Markaziy Osiyo davlatlarining Afg'onistondagi tinchlik jarayonida tutgan muhim roliga e'tibor qaratilgan. O'z navbatida O'zbekiston dohil Markaziy Osiyo davlatlari Afg'onistondagi barqarorlikdan turli sohalarda manfaatdor ekanliklarini ham ta'kidlaganlar. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi bayonotida shu vaqtgacha erishilgan hamkorliklar doirasida madaniy insonparvarlik va harbiy texnik aloqalar mustahkamlanganligi mamnuniyat bilan qayd etilgan. Bu muzokaralar C5 izofa bir doirasida o'tkazilgan bo'lib, ushbu guruh Afg'onistonda tinchlik o'rnatish borasida Markaziy Osiyodagi 5 davlat va Amerika ishtiroki bilan 5 yil avval tashkil etilgandi. Janob Halilzod uchrashuvda har bir Markaziy Osiyo davlati Afg'onistonga qancha sarmoya kirita olishi va chegaralar osha savdo masalasi muhokama qilinganini bildirgan. Umuman oxirgi yillarda O'zbekistonning Afg'oniston mushkulini hal qilish yo'lida anchayin faol rol o'ynay boshlaganini kuzatishimiz mumkin. Bu manzarada hatto toliblar hay'ati O'zbekistonga muzokaralar uchun kelib ketishgandi. Ayni vaqtda oxirgi kunlarda Afg'onistondagi tinchlik jarayonida qator boshqa uchrashuvlar bo'lib o'tganligi ham xabar berilgan. Amerika Tashqi ishlar vaziri toliblar bilan telefon orqali muloqot qilgan, toliblar Dohada Tehron namoyandalari bilan muzokaralar o'tkazishgan. Lekin muzokaralar surati oshgani manzarasida Afg'onistonda zo'ravonliklar surati ham oshganligidan ko'plar xavotir bildirmoqdalar. Afg'on Milliy xavfsizlik vazirligi o'tgan oydagi bir xafani mamlakatdagi oxirgi bir necha yilda eng qonli bo'lganligini ma'lum qilgan edi.